metan zapravkalarda uzoq uzun oxiri ko'rinmas navbatlarda turib ketgan vaqtlariga achinayotgan birodarlarimiz uchun bugun maxsus xush xabar. Birodarlar, diqqat qilamiz, 10 ming so'mga 245 kilometrdan 300 kilometrga qadar harakatlana oladigan, Janubiy Koreya go standartlariga muvofiq tarzda yig'ilgan 100% elektromobil Damas'imiz diqqatimiz markazida. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Janubiy Koreyaning Inchon shahridan sizlar bilan birga Union Motors va Technous qo'shma korxonasidan Kamina birodarlaringiz Ulug'bek. Azizlar, bugun xalqimiz orasida o'zini non topar, pul topar nomi bilan dong'i chiqqan va xalqimizni ishonchiga kirib bo'lgan elimiz orasida juda ham mashhur Damas'imizni, demak, oddiysi emas, 100% elektromobilini Janubiy Koreya go standartlaridan kelib chiqqan holda Janubiy Koreyada original zborka bo'lgan Damas'imizni inshaalloh e'tiborlaringizga taqdim qilib o'taman. Damas'imiz oddiy Damas emas. Tijorat yoki tirikchilik maqsadida yuk tashish uchun mo'ljallangan gruza pasajirskiy Damas hisoblanadi. Texnik tafsilotlariga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda batareykalar to'plami litium ion batareyka bloklaridan tashkil topgan va batareykamiz hajmi 35.5 kilovat soatni tashkil qiladi va u oddiy uy sharoitida 5 soatdan 6 soatga qadar quvvatlanib 245 kilometrdan 300 kilometrga qadar haydovchi, yo'lovchi va orqada 450 kg yuk bilan harakatlana oladigan tarzda qilingan. Va avtomashinamiz Janubiy Koreya mahalliy bozorlarida sentyabrdan boshlab sotuvga chiqadi va uni boshlang'ich narxi 9000 dollardan boshlab sotuvga chiqadi. Va albatta, Janubiy Koreya go standartlaridan kelib chiqqan holda aynan mana shu Damas'ni chiqargan JJ Motors firmasi ham 5 yilga batareykalar blogini, ya'ni 100 ming kilometrga, 5 yil ichida 100 ming kilometrga kafolatlagan azizlar. Damas'imiz og'irligi 1050 kg'da tashkil qiladi. Haydovchi, yo'lovchi va orqada 450 kg yuk bilan avtomashina 100 km/soatgacha maksimal tezlikda harakatlana oladi. Avtomashinamizda turgan batareykamiz avtomashinaga 82 ot kuchi quvvatini ishlab chiqarib beradi va oldingi ichki yonar dvigatel Damaslarga qaraganda ushbu mashinamizda ancha o'zgarishlar bor. Birinchi o'zgargan opsiyamiz bu avtomashinada ABS sistemasi borligi. Kutilmagan xavflarni bartaraf qilish uchun Damasimizda ESP sistemasi mavjud. Birodarlar, ESP sistemasi quyidagi komponentlardan iborat. Har bir g'ildirakda g'ildirakning aylanish tezligini o'lchaydigan mustaqil tezlik sensorlari mavjud. Burilish tezligi sensori bo'lsa, avtomobilning vertikal o'qiga nisbatan muvozanatni o'lchaydi va shu bilan birgalikda rul orqali boshqaruvni g'ildiraklarga taqsimlab beradi. Endi navbat Damas'imizda salonni ko'rsatib o'taman. Umuman avtomashinamizda salonni ochgandan o'zi noodatiylikni guvohi bo'lasiz sizlar. Noodatiylikni kuzatasiz. Chunki o'zi Damas'ni strategiyasi bu tejamkorlik, kamxarajatlik va shu bilan birgalikda oddiylik asizlar. Albatta, bu yerda oddiylik tark etmagan. O'sha rulimiz, mana shu qattiq plastikadan ishlov berilgan torpedalarimiz oldin qanaqa bo'lsa o'sha bo'lgan. Faqatgina markaziy torpedamizda turgan priborlar panelimiz ozgina boshqacha. Bu yerda Koreya avtomakerlari tomonidan anchagina o'zgartirishlar kiritilgan. Ko'zimga yaqqol tashlangan narsa bular: birinchi, priborlar paneli sifrovoy tarzda elektromobillarga xos talqinda qilingan va qo'limda oldidagi uzatmalar qutisi avtomatik tarzda qilingan. Keringlar detallarga ozgina qaraydigan bo'lsak, mana bu priborlar displeyini o'rtaga, demak, markazga qo'ygani, bu albatta yaxshi. Bu yerda avtomashina o'sha quvvatlanishlari, avtomashina texnik tafsilotlarini, hamma umuman avtomashina bortiga bog'liq bo'lgan hamma texnik ma'lumotlarni aynan mana shu priborlar paneli orqali kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va albatta avtomashinamizda mana bu yerda Koreya go standartlaridan kelib chiqqan holda konditsionerimiz,
radiomizda hech qanaqa o'zgarish yo'q, o'sha va tagida bu yerda podstakanik va telefon qo'yish uchun joy va mana bu yerda uzatmalar qutimiz ozgina noodatiy, chunki bu yerda charm qoplama qo'yilgan va uzatmalar qutisi xuddi zamonaviy mashinalar uzatmalar qutisiga mos tarzda qilingan va albatta Damas'ga bu juda ham yarashgan asarlar. Avtomashinamiz saloni mana bu tarzda orqa yukxona va yo'lovchilar va haydovchini ajratib turish uchun mana bu tarzda panel bilan yaxshilab qoplangan va uni yuqori qismiga mana bu tarzda kichkina lampalar ham qo'yilgan asarlar. Bu yerdan nafaqatgina qoplamani ko'rishingiz mumkin, balki orqa ko'rinmlilik ham mavjud. Zadniy xodga olayotganingizda hech qanaqa qo'shimcha kameraning kerakchiligi yo'q, chunki mana bu ko'zguni orqaga agar sozlab qo'yadigan bo'lsangiz, orqani bemalol sekingina chiqib harakatlansangiz bo'ladigan tarzda qilingan va undan tashqari u yukingizni bunday qarab qo'ysangiz ham bo'ladigan tarzda qilingan azizlar. Endi bo'lsa agar biz orqa yukxonamizga ozgina sayohat qilamiz. Yukxonamizni o'ng va chap tomondan mana bu tarzda azizlar ochib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerga kirishlik ham o'ng tomondan ham chap tomondan kirsa bo'ladigan tarzda qilingan. Azizlar, avtomashina platformasi yer sathidan ancha baland, chunki sababi tagida batareykalar bloki inobatga olingan holda ozgina xuddi bir crossoverlarga, minivan crossoverlarga o'xshab ozgina bunday ko'tarilib turgandek xayolimda azizlar. Avtomashinani demak yukxonani ichiga qaraydigan bo'lsak agar, bu yerda mana bu tarzda linolumga o'xshagan bir rezinovi materiallar tashlangan va mana bu yerda qoplamalarni guvohi bo'lamiz aslida. Bu yer juda ham oddiy, xuddi o'zimizda damaslarimiz singari ichidan hech qanaqa oddiylik tark etmagan aslida. Avtomashinamiz Janubiy Koreya mahalliy bozorlarida sentyabr oyini yakuniy qismidan boshlab sotuvda paydo bo'ladi va eksportga aynan qachondan boshlab ruxsat berilishi haqida keyingi videolarimizda yana qo'shimcha tarzda ma'lumot berib o'tamiz. Hozirda avtomashinamizning narxi 9000 dollardan boshlanadi va keyingi videolarimizda bu haqida yana to'liqroq ma'lumotlar berib o'tamiz. Azizlar, fursatdan foydalanib YouTube kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsalaringiz, obuna bo'lish tugmachasini bosib, bizlarga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, kelajakda O'zbekistonga eng oxirgi chiqqan modeldagi inomarkalarni olib kirish jarayonlari va ligotalar haqida ma'lumotlar, rastamushkalar haqida ma'lumotlarni maksimal tarzda berib o'tishga harakat qilamiz inshaalloh. Bu yerda nafaqat Damas yoki Labo elektromobillari chiqadi, balki mana bu ko'rib turgan mikroavtobuslarimiz 15 o'rindiqli Janubiy Koreya gostandartlariga mos tarzda qilingan, yig'ilgan va davlat tomonidan o'sha gostandart litsenziyasidan demak o'tgan, mana ko'rib turganimizdek davlat nomerlari ham taqilgan va ushbu mashinalar sentyabr oyidan Janubiy Koreyaning ichiga sotuvga chiqadi. Qiziquvchilar bo'lsa agar, qo'shimcha ma'lumotlar bular haqida demak berib o'taman. Bu yerda undan tashqari mana bu tarzda shahar avtobuslarini ham elektromobil, ya'ni 100% tokda svetda demak avtobuslar ham chiqarishadi sizlar. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Janubiy Koreyaning Incheon shahridan sizlar bilan birga Union Motors va Technous qo'shma korxonasidan Kamina brodarlarimiz Ulug'bek bugun azizlar navbatdagi O'zbekistonga yurtimizga karnivallarni yangi 4-chi avlodlarini chiqarishdan oldingi video tasvirlarni guvohi bo'lib turibsizlar. Birodarlar, bu bugungi mashinalarimiz, mana bu diqqatimiz markazida turgan 3 limuzinimizni O'zbekistonga chiqaramiz. Bular eng full versiyalari, full pozitsiyalari va mana bu yerda turgan 9 o'rindiq bitta, 11 o'rindiqlarimiz 4 birodarlar. Ko'p yurtdoshlarimiz savol berishadi. Birodar, bu o'zimizda ham karnivallar kelyapti, o'zimizda ham chiqyapti. Bu Koreyadan yuborayotgan karnivallar va O'zbekistondagi karnivallarning farqi nimada? Nima bilan bular farq qiladi deyshadi. Azizlar, o'zi mahalliy bozorda Janubiy Koreya mahalliy Kia'ni zavodida ikkita zborka mavjud. Birinchisi mahalliy bozor uchun ishlab chiqariladigan talqin, ikkinchisi faqatgina eksport uchun ishlab chiqariladigan liniya sanaladi. Ikkita liniyadan ikkalasining farqi nimada? Janubiy Koreya mahalliy bozori uchun ishlab chiqariladigan talqinda Janubiy Koreya gostandartlariga talab berayotgan darajada qilinadi. Ya'ni Janubiy Koreya standartlaridan
talablaridan kelib chiqqan holda mashinalar yig'iladi. Tabiiyki, endi bu yerdagi gostandar talablari albatta yuqori bo'lgani uchun, demak, sifat darajasi ham bizlarga, ya'ni eksportga, umuman dunyoning qaysi chekkasiga yuborilishiga qat'iy nazar, sifat darajasi anchagina ularga qaraganda baland bo'ladi, azizlar. Hozirda hatto men yana bitta narsaga e'tibor berdim. Avtomashinani ichki saloniga Salonga ishlov berilgan materiallar sifatlarigacha azizlar boshqacha bo'ladi. O'zbekistonda hozir sotiladigan karnevallarimiz bu albatta MPI motori, ya'ni oddiy atmosferni motor bo'ladi. Janubiy Koreya zborkasi G Smart Stream motori bo'ladi. Endi Smart Stream motor bilan oddiy atmosferni motorda farqi nimada? Oddiy atmosfera motori o'zini o'zi ota ham aytib turibdi. Atmosfera bosimi orqali, ya'ni havo bosimi orqali avtomashinaning silindrlariga benzinni, demak, haydab beradigan bo'lsa, Smart Stream sistemamiz bu to'g'ridan to'g'ri, hech qanaqa havo bosimisiz, benzin zarrachalarini o'sha silindrlarga to'g'ridan to'g'ri sachatib beradi, ya'ni haydab beradi. O'shaning evaziga avtomashinada portlash, demak, ichki yonish, demak, protsessi, jarayoni tezroq bo'ladi va kurchashi moment tezroq bo'ladi. Kuchlanish ham shuning evaziga ko'proq bo'ladi. Bu degani avtomashina, demak, tezroq harakatlanadi va shu bilan birgalikda tejamkorlik nuqtai nazaridan ham avtomashina, demak, havo bosimi orqali emas, to'g'ridan to'g'ri boyagi farsunkalar sachatib bergandan keyin, benzin silindrni ichiga tushgandan keyin o'sha protsess, ya'ni jarayon, yonish jarayoni tezroq bo'ladi. Ya'ni havo bosimi orqali hech qanaqa, demak, o'sha benzin zarrachalari ko'p vaqt ham olmaydi va yo'qolmaydi ham. Avtomashinamizni ichki salonlarini ozgina ko'rsatib o'taman. Bu mashinalarimizda hammasi yangi, azizlar. Mana bu 11 o'rindiqli avtomashinamiz, birodarlar. Salon nima chiqarib qilaman? Juda ham chiroyli salon, chunki bu yerda ranglar kompozitsiyasi juda ham kerakli tarzda qilingan. Aynan qora salonga mos deb o'ylayman, azizlar. O'zi nima uchun bu yerda buncha qora moslarni yig'dik? Birodarlar, ko'p yurtdoshlarimiz so'raydi, karnevalda qaysi rangi yaxshi deganda, degan savolga men o'ylayman, karnevalda qora rangi yaxshi, chunki karnevalga berilgan shakl shamoyillar, karnevalga berilgan xrom elementlarni aynan avtomashinani umumiy ko'rinishidan ajratib yaqqol beradigan mana shu chertyosh xarakterlari aynan qora moshinagagina juda ham chiroyli ko'rinadi, azizlar. Va albatta qora moshinaning yana bir eng plus tomonlari shundan iboratki, bu moshinani agar ichki salonlarini yorqinroq qilib tanlaydigan bo'lsangiz, mana bu tarzda salonda ichi juda ham chiroyli tarzda kontrast bo'lib ko'rinadi, azizlar. Hozirda O'zbekiston Respublikasiga ushbu mashinalarni olib kirishda hech qanaqa rastamoshka to'lovlari mavjud emas. Unga ko'ra avtomashina agar 11 o'rindiqli bo'ladigan bo'lsa, agar rastamoshkalar bo'lmaydi, faqatgina 15% qo'shimcha qiymat soliqlari bo'ladi, xolos. Agar avtomashina mana bu mashinalarga o'xshagan tarzda 9 o'rindiq bo'ladigan bo'lsa, unda o'sha 15% qo'shimcha qiymat solig'ining ustiga o'sha utilizatsiya yig'imi ozgina qo'shiladi va hamma xarajatlaringiz taxminan 99 million so'm, taxminan qopolg'ib aytadigan bo'lsak, bir 10 ming dollar atrofida bo'ladi va uni yonida turgan mana bu high class, high limousine modelimiz ham O'zbekistondagi xarajatlaringiz aynan 99 milliondan 100 million so'm atrofida bo'ladi. Deyarli bir 10 ming dollar atrofida bo'ladi va ushbu qaror faqatgina 2021 yil, joriy yilda oxirgi mana shu dekabr oyigacha, demak, taalluqli hisoblanadi. Bugun navbatdagi karnevalimizni inshaalloh O'zbekiston yurtimizga, respublikamizga yuboramiz va buni ozgina noodatiy holda, ya'ni mana bu tarzda diqqatimiz markazda turgan katta karabilda, ya'ni Bandar Abbas orqali O'zbekistonga o'zini xodi bilan, ya'ni o'zini yurishi bilan inshaalloh mana shu karabilga chiqib ketadi va buni hech qanaqa konteynerga ortmasdan O'zbekistonga, yurtimizga boradi inshaalloh. Fursatdan foydalanib avtomashinamizni ozgina obzorini hozir yozyapman. Uni YouTube kanalimizga inshaalloh yaqinda qo'yamiz. Bugun Telegramdagi obunachilarimiz uchun qisqacha mana shu videoni sizlar bilan baham ko'rishdi, joiz deb bildik. Azizlar, O'zbekistonga, yurtimizga ham konteynerlarda, ham karabillarda avtomashinalar chiqarishda bardavom bo'lib turibmiz. Bugun qimmatli vaqtlaringizni ayamasdan bizlar bilan birga bo'lganlaringiz uchun hammalaringizga minnatdorchilik bildiramiz va dunyodagi eng ezgu tilaklarni bildirib qolib, Janubiy Koreyaning Incheon shahridan hammalaringizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb qolamiz.